Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Hozir mana katta do'konga kelganmiz o'rtoqlar. Kimga nima kerak bo'lsa bemalol aytib olasizlar. Ayollarda asosan dvoykalari, eng modelni, so'nggi modellar o'rtoqlar. Mana buni ko'ryapsizlar. Bular drab bo'lsa kerak adashmasam. Mana shunaqa, keyin yana bitta ikkita narsalar bor. Mana bularni ko'ringlar, asa ko'p shoxlar yurishadi mana shu narsalarda ham. Shapkalarda nimalari bor. Keyin mana mana shu narsa ham rosa hit bo'lgan. Haligacha mana sotilyapti. Ular kashmir dvoyka teppan o'zi ekan, bular bor. Hamma narsasini ko'rsatamiz. Xalatlar ham bor, xalatlar ham bor. Kimga ma'qul kelsa bemalol zakaz bera olasizlar. Hozir hammasini narxini hamma narsasini tanishtirib o'tamiz. Mana drap ekan, ammo juda chiroyli narsalar. Hozir endi qo'ldan kelgancha tanishtiramiz. Kimga ma'qul kelsa zakaz bera olasizlar. Xudo xolasa. Mana shu qizildan boshlasak birinchi. Apa mana qizildi razmeri qanaqa aytamiz? 46-48 yillik. Qancha bo'lyapti narxi bular? 90 ming so'm. Qachka narxi 90 ming so'm ekan. Buni boshqa ranglari ham bo'ladimi? Bor. Bor-a? Hozir men 4 xil rasvetkasi bor ekan. Bemalol zakaz bera olasizlar. Materialini endi bilmayman bu. Velvet ekan, juda qalin ekan o'zi ham. Bitta kurtka bilan, jiletka bilan hozir bemalol yuradigan narsa ekan. Mana ularimizni kapishonlilar. Bu ham shundan. Bu ham shundan-a? A, kapishonli kapishonsiz bor ekan buni. Bu kurtkamizchi buni? Boshqacha. Bu kurtka vasha boshqacha ekan kurtka. Mana chinachos. Xitoydiki bo'lsa kerak yo o'zimizniki? O'zimizniki. Shunaqa darajada chiqarishyapti. Vasha zo'r. Bu necha pul buni ismimiz? 170 ming so'm. O, teppa deganimizchi? 180 ming. Shu razmeri mancha 46-48. 46-48 50. Mana ularimizchi? 125 ming so'm. Dvoyka bu, velvet. Mana shuni ham aytib olsangiz, kashmir juda boshqa sportivniy ekan. 160 ming so'm, bu dvoyka ekan bu. Ha, pasi. Kashmirni ham o'sha yaxshisi. Maza qilib kiyasizlar, maza qilib savdon qilasizlar. Razmer o'sha 46 dan boshlanadi menimcha bularning ham. 46-48 50. Shuna buni. Mana uchi Wiltmi? Wilton. Bular asa moda bo'lgan mana shular asa. Arqasida ham yozuvi bor bularni. Mana. Belida belbog'i bor. Teppan o'zi palto bular. Hozirgi shimi ham bor buni. Shim dvoyka ekan. Shimi ham bor ekan, dvoyka ekan. Bu drab bo'lsa kerak menimcha. Xo'sh, razmer 46 dan 52-chi razmergacha. Narximiz qancha bo'lyapti? Narxi o'rtalar 110 ming so'm ekan mana shuni. Mana mana shuni ko'ryapsizlar. Rasvetkalar yana bor. Xo'sh, o'rtalar bo'lmasa mana menularimiz bor, mana velvet bular ham. 46-dan 56-gacha razmer. Mana ichi mexli bu. Razmer narxi qanaqa bularni? 200 ming so'm. Bu, bu antippa deganish bo'lsa, hammasi bir xil, rangi har xil bo'lyapti. Xo'sh, menulari mana bu ham shu velvet ekan, bu ham qalin ekan. Mana 3 ta rangi turibdi buni ham. Bu ham 46-48 50 menimcha. 52-gacha ekan. Narxi bularni? 200 ming so'm ekan bu ham. Mana shu bunisi. Narxi 150 ming so'm. 150 ming so'm dvoyka. Mana ko'ryapsizlar. 150 ming so'mdan. Xo'sh, endi mana qatorimiz ekan. Yumshoq material ekan bu. Bularimiz necha pullar? 170 ming so'mdan. Nachos. Nonlardan mana ko'ryapsizlar. Hamma narsalari bor. Xo'sh, rangi mana bunisidan bor, bu, bu. To'rt xil rangi bor ekan, 170 ming. Mana diyorlar bor ekan mana. Mana bu boshqa ekan, bu ikkalasi boshqacha. Mana Turkiya shekilli-ya, Turkiya. Turkiya. Qaytdik, necha pul bilan Turkiya? 210 ming. 210 ming so'mdan Turkiya. Bu tayyi bilan, ha? Tayyi bilan bor. Mana unimizchi diyorimiz. Diyorimiz 160 ming. 160 ming so'm, mana shu diyorlar. Xalatlarimiz, ana shu xalatlar aytib olsangiz. 110 ming so'mdan xalatlar. Mana unisichi? 105 ming so'm. Razmer ularki katta menimcha. 46-dan 52-gacha. Narsalar ham ko'p ekan. Hozir optim narxini aytyapsiz. Mana bular bambuk ekan adashmasam. Yenglari ham mana oversize deb shunaqa yanga tushib turadi. Bular necha pullar? 120 ming. Buni razmeri yo'q ha buni? Bez razm. Razmermi? 46-dan 52-gacha. Buni ismizchi apa bular? 160 ming. 160 ming so'm nachos. Qaysini? Ana necha pul? Chekkada zangorni so'rashyapti. 170 ming. Topganim.
Ana ortala men shular ko'rsatib o'tyapmiz. Mana ular chepa bular, bular ham narxi bir xilmi? 130 ming. 130 ming so'm bu. Tepadagi 110 ming. 110 ming so'm tepadagisi. Razmeri o'sha tushunarli. Xo'sh, endi mana bu Xitoy bo'lsa kerak, dvoyka mana. Mana shu Gucci'lar mana 3ta rangi turibdi. Bu ham standart bo'lsa kerak, apa bular? Standart. Narxi qanaqa bular? 190 ming so'mdan standart. Buni draplarchi? 170 misim, bitta, ikkita, uchta, olti xil rangi bor ekan, bitta uchtasini siqqanicha olib qo'yishgan. Bellarda bel bog'lari bor, zamok, drap juda issiq narsa o'rtoqlar. Razmerlarini aytib o'rsiz ata. 46 dan 52-chi razmergacha. Mana u ham ja boshqacha fason ekan. Ko'ringlarchi, taylari sim 48 dan 54 gacha shimlari ham keng ekan. Shimlari keng, klyosh shuna ekan, juda zo'r. Narximiz qanaqa apa bular? 190. 190 ming so'm. Bu qaytdiki bu? O'zimizniki. O'zimizniki, ha? Ha. Proizvodstvoni koreyslar qilar ekan, lekin Toshkentda tikilar ekan. Mana mana shu shunaqasi ketyapti. Ammo fason juda chiroyli. Mana yana bitta velvetimiz bor ekan. Bu haqiqatdan juda o'lmaydigan material ekan bu. Qalin o'rtoqlar. Olmoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqa olasizlar. 3 xil rangi bor ekan buni. Bu ham razmermi apa? 46-52 narximiz qana bo'lyapti? 190. 190 5000 ha? 195 ming so'm. Mana ularimizchi? 180 ming so'mdan. Bular razmeri katta shekilliyapti ularki. 48-50-52. Ichi nachos, hammasini ko'rsatib turganimiz mana bular ichi nachos. Ha. Toshlari ham boshqacha ekan bu. Mana o'rtoqlar, bu Menimcha mana shu ikki qator shundan shekil, ya. 50 toshi bor, boshqa. Ha, mana u boshqa. Bu mana shularni aytdi. Mana yonidagichi bunisi. Bu ham shunaqa 180. 180 ming so'm. Ammo trenddagi xalatlari. Bu vashi o'zi chiroyli ekan, hozir bittasini olaylik yoki. Mana. Keng, vobshe zo'r cho'ntaklari bor. Ko'ryapsizlar, mana u ham ashi qorasi ham boshqacha ekan. Qo'yish ham qiyin bo'lib qoldi, xo'sh. Apa bu yerda Umar rasa ko'paganda. Bu yerdagilar nechta pul mana shular? Mana o'si guli. Bu ham shundanmi, 180? 165. 165 ming so'm deyshti. Mana bu ham o'sha velvet, maza qilib kiyiladigan, sotilib. Sotsalar ham haliga uyaltirib qo'ymaydi, chikim oldida. Yo'l bo'ylar nimalar, toshlari bor. Bemalol ko'rishlaring mumkin. Xo'sh, endi mana unisimiz. Bu nechchi apa? 160 ming. 160 ming bu. Bu ham shunasi kela. Ha, bu ham 160 ming, bu ham 160. Mana qizili bor ekan, juda yorqin rang bu ham. Bu ham shunaqa. Ana xalatlarni ham endi bir aytib o'rsiz. 120 ming tigirlar. 120 ming tigir. Mana tepadagilarimizchi? Bular 130 ming. 130 ming so'm. Razmeri shu 46 dan boshlanadi-da, 46 dan 52 gacha asosan o'rtoqlar. Ana shuni ham aytib olasiz, mana shu yurechani. Shu 130 ming. 130 ming so'm shimi bilan o'rtoqlar. Bambuk qalin. Bemalol zakazni bera olasizlar. Hamma viloyatga dastavka bor, ekrandan olmay o'rtoqlar. Kimga nima kerak bo'lsa, aloqaga chiqsangiz, hamma narsa iloj boricha qilib beriladi. Mana qancha narsalar ko'rsatib tanishtirib o'tyapman. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.